Davlatimiz tomonidan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashga oid qabul qilingan farmon va qarorlar kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlari faoliyatini yanada kengaytirish, ishlab chiqarishni samarali tashkil etishda keng imkoniyatlarni ochib bermoqda. Sohani yanada rivojlantirishga qaratilayotgan alohida e'tibor iqtisodiyotimizning barqaror taraqqiyotini ta'minlash, yangi ish o'rinlari yaratish va aholi farovonligini yanada yuksaltirishga xizmat qilyapti. Xususan faol investitsiya siyosatini olib borish, eksport faoliyatini qo'llab-quvvatlash bo'yicha amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar poytaxtimizda ham o'zining ijobiy samarasini bermoqda. Bugungi kunda Toshkent shahrida 17343 ta sanoat korxonalari faoliyat yuritayotgan bo'lib, ularda 221 mingdan ortiq aholining bandligi ta'minlangan. Xususan joriy yilning 5 oyi davomida umumiy qiymati 102.7 million dollar bo'lgan 44 ta sanoat loyihasi ishga tushirilib, 1577 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Bu korxonalar tomonidan 2022 yilda 107.3 trillion so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarilgan. Sanoat ishlab chiqarish hajmi tarkibidagi eng ko'p qismini, bu 21%ini, ya'ni oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish, 12.5%ini elektrotexnika mahsulotlarini ishlab chiqarish egallagan. 23 yilda 122.8 trillion so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Bu o'tgan yilga nisbatan 1 barobarga ko'p degani. Mahalliylashtirish dasturida ham 2023 yilda 74 ta korxonalarning 203 ta loyihalarida 802 trillion so'mlik ishlab chiqarish amalga oshirilishi va buning natijasida 763 million dollarlik import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish samaradorligiga erishiladi. Sanoat korxonalar salmog'ini oshirish va ularda sifatli mahsulotlar ishlab chiqarish bu jahon bozoriga kirib borishda katta ahamiyatga ega hisoblanadi. Xususan 2022 yilning o'zida Toshkent shahrida hududiy korxonalar tomonidan 1.8 milliard dollarlik eksport amalga oshirilgan bo'lsa, shundan 1.7 milliard dollari sanoat mahsulotlari hisoblanadi. 2023 yilda esa hududiy korxonalar tomonidan Toshkent shahrida 1.9 milliard dollar eksport amalga oshirilishi belgilangan bo'lsa, shundan 1.8 milliard dollari sanoat mahsulotlari bo'lishi rejalashtirilgan. Bu albatta davlatimiz tomonidan tadbirkorlarga, ishlab chiqaruvchilarga berilayotgan keng imkoniyatlar hisobidan amalga oshmoqda. Xususan sanoat mahsulotlarini eksport qiluvchi korxonalarga bugungi kunda eksport oldi moliyalashtirish uchun aylanma mablag' bilan ta'minlash, imtiyozli kreditlar ajratish, eksport qilingan mahsulotlar hajmiga qarab qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarish, korxonalarni xalqaro ko'rgazma va yarmarkalardagi ishtirokini eksportni rag'batlantirish agentligi hisobidan moliyalashtirish, mahsulotlarning sifatini belgilovchi xalqaro sertifikatlar va standartlar olishda hamda eksport qilishda davlat tomonidan tashish xarajatlarini qisman qoplashda katta imtiyozlar berilgan. Poytaxtimizning Sergeli tumanida faoliyat yuritayotgan ushbu korxona 2022 yilda o'z faoliyatini boshlagan bo'lib, mazkur quvvatda uy xo'jaliklarida, sanoat va qurilishda foydalaniladigan alyumin profillar ishlab chiqariladi. Korxona hududi 10 gektar bo'lib, Italiya, Xitoy, Koreya hamda Turkiya davlatlaridan keltirilgan zamonaviy dastgohlar bilan jihozlangan. Oyiga 720 tonnadan ortiq mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega majmuada ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning bir qismi chet davlatlarga eksport qilinayotgan bo'lsa, qolgani ichki bozorga yetkazib berilmoqda. Eng muhimi, bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulot turi va hajmini oshirish orqali kelgusida ish o'rinlarini yana bir necha barobarga oshirish ko'zda tutilgan. Eng so'nggi texnologiyalar asosida faoliyat yuritayotgan bu kabi ishlab chiqarish quvvatlari mamlakatimizning sanoat tarmog'ini yanada rivojlantirish bilan birga aholini ish bilan ta'minlash, tayyor mahsulot eksporti hisobidan valyuta tushumini oshirishga xizmat qiladi. Sergeli tumanida joylashgan shu korxonamiz 2022 yilda tashkil etilgan bo'lib, unda 350 ishchi joyi tashkillashtirilgan. Bizning korxonamiz ko'p maqsadli alyuminiy profillarni ishlab chiqarishga ixtisoslashgan bo'lib, kompaniyalar va korxonalar bilan hamkorlikda ishlaymiz va ularga sifatli alyuminiy profillarni yetkazib beramiz. Korxonamizda 4200 xildan ortiq nomenklaturadagi mahsulotlar ishlab chiqariladi. Korxonamizda ishlab chiqarilayotgan profillar Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston mamlakatlariga eksport qilinadi va bugungi kunda Armaniston, Gruziya va Boltiq bo'yi mamlakatlariga alyuminiy profillarni yetkazib berish bo'yicha muzokaralar olib borilmoqda. O'tgan 2022 yilda korxonamiz 720 tonna alyuminiy profillarni eksport qilgan va ichki bozor iste'moli uchun 9000 tonnadan ortiq alyuminiy profil ishlab chiqilgan. Korxonamizda alyuminiy profillarni ishlab chiqarish texnologiyasi 3 ta asosiy bosqichni o'z ichiga oladi. Birinchisi demak
o'sha profillarning bevosita ishlab chiqarilishi amalga oshiriladi. Ekstruziya usuli orqali bundan keyin ularga maxsus kimyoviy ishlov beriladi va ular bo'yaladi yoki bo'yalmaydi. Demak, bu narsa mijozning talabiga asosan amalga oshiriladi. So'ngra, demak, profillar qadoqlanadi va iste'molchiga yetkazib beriladi. Korxonamizda barcha ishchi xodimlar uchun oshxona tashkillashtirilgan. Uzoq masofadan qatnaydigan xodimlar uchun alohida transport ham yo'lga qo'yilgan. Davlatimiz tomonidan tadbirkorlar uchun barcha imkoniyatlar yaratib berilgan, xususan bojxona sohasida, soliq sohasida keng imtiyozlar yaratib berilgan. Shu jumladan bizning korxonamiz ham shu imkoniyatlardan keng foydalanmoqda. Ishlab chiqarishimizda bevosita qo'llaniladigan asbob-uskunalarni bojxonadan o'tkazganda, demak, bojxonadagi barcha imkoniyatlardan foydalanganmiz. Albatta, bu bizga muayyan yengilliklarni yaratib berdi. Korxonada zamonaviy jihozlar o'rnatilgan laboratoriya ham mavjud bo'lib, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar sifati doimo qattiq nazorat qilib boriladi. Bu yerda biz alyuminlarning sifatini tekshiramiz. Qashqoqligi, bo'yoqlari va alyumin miqdorida qancha magniy, qancha kremniy borligini tekshiramiz. Laboratoriyamiz barcha so'nggi jihozlar bilan jihozlangan. Jumladan bu uskunamiz alyumin tekshirib beradi. Bu yerda qancha kremli, qancha magniy, temir miqdori qancha, jumladan barcha Mendeleyev tablitsasidagi hamma elementlarni ko'rsatib beradi. Bu uskunamiz bosimda ishlaydi. Buyog'iga profil qo'yamiz. Bu newton metrda hisoblaniladi. Bosimini o'lchaymiz. Bosimda bo'yoqimiz ko'chib ketsa, sifatga javob bermaydigan bo'ladi. Bu uskunamiz profilni yaltiroqligini o'lchab beradi, ya'ni glanets deyiladi. Hisoblab o'lchab beradi. Adgeziya deb nomlanadi. Asbobimizda profil kesiladi. Profil kesilgandan keyin o'zini maxsus skotchi bor. Skotchini yopishtirib 1 daqiqa ushlab turiladi. 1 daqiqadan keyin ko'chiriladi. Agarda bo'yoqimiz, ya'ni ko'chib ketsa, sifatga javob bermaydigan bo'ladi. Bu uskunamiz esa bukilishini, profilni bukilishini tekshiramiz. Agarda bukilganda bo'yoqlari ko'chib ketsa, sifatga javob bermaydigan bo'ladi. Mahsulotlarimiz sifatli chiqqandan so'ng biz sotuv bo'limiga murojaat qilamiz. Sotuv bo'limi sotuvga qo'yishga tayyor bo'ladi va mahsulotlarimiz o'z egalariga yetib boradi. Yunusobod tumanida joylashgan ushbu korxona o'tgan yili o'z faoliyatini boshlagan bo'lib, bu yerda asosan erkaklar, ayollar hamda bolalar uchun bejirim kiyim-kechaklar tikilmoqda. Korxona yiliga 4-5 million dona tayyor trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish quvvatiga ega. Turkiya davlatidan keltirilgan uskunalar bilan jihozlangan fabrikada tayyorlanayotgan mahsulotlar to'liqligicha eksportga yo'naltirilmoqda. Tashqi va ichki bozorda mustahkam o'rin egallayotgan korxonada ayni kunlarda kiyimlarni yangi turlarini yaratish, ishlab chiqarish va eksport hajmini oshirish bo'yicha bir qator ishlar olib borilmoqda. Bizning korxonamiz 2022 yilda tashkil topgan bo'lib, biz ayollar, erkaklar va yosh bolalarga trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. Bizning korxonamizda 100 dan ortiq ishchilar ishlab kelmoqda. Korxonamiz to'liq quvvatda ishlasa 300-350 ta ishchilar ishlaydi. Bizning mahsulotlarimiz Rossiya va Belarusiya davlatlariga eksport qilinmoqda. Yil boshidan hozirgacha 500 million so'mlik mahsulotlarni eksport qildik va yilning oxirigacha yana bu summani ko'paytirmoqchimiz 1 milliard 1.5 milliardga. Oldimizdagi maqsadimiz ishchi o'rinlarini ko'paytirish, mahsulotlarini yanada sonini ko'paytirish va ko'proq davlatlarga eksport qilishni o'zimizga maqsad qilib olganmiz. Soliq tomonidan, bojxona tarafidan mahsulotlarni eksport qilishga ancha yengilliklar yaratib berilmoqda. Ushbu kompleksda hozirda 100 nafar ish o'rinlari yaratilgan bo'lib, ularning aksariyat qismini yoshlar tashkil etadi. Men o'zim talabaman. Darslarimiz tugab, yozgi ta'tilga chiqdik va o'sha bo'sh vaqtlarimni mazmunli tashkil etish maqsadida shu yerga ishga kirdim. Ishga kirishimdan oldin bu yerning sharoitlarini yaxshilab o'rgandim. Sharoitlar menga ma'qul keldi. Korxona o'sha zamonaviy barcha texnikalar bilan jihozlangan. Ish sharoitlari menga ma'qul keldi va men bu yerga ishga kirdim. Bu yerda o'sha ishlashimiz jarayonida o'sha bepul tushliklar ham tashkil qilingan. Uzoqdan keladiganlar uchun maxsus mashinalar ham qo'yilgan. Ertalab ishchilarni ishga olib kelishadi va o'sha ish vaqti tugagandan so'ng ularni yana olib qo'yishadi. Biz bu yerda erkaklar uchun, ayollar uchun va bolalar uchun turli xildagi trikotaj mahsulotlarini tikamiz. Biz foydalanayotgan mashinalarning hammasi zamonaviy, Turkiyadan keltirilgan, tashimiz uchun ancha yengil. Davlatimiz tomonidan yoshlarga juda katta va keng imkoniyatlar yaratilgan, shu jumladan o'sha
yoshlar bo'sh vaqtlarini o'z mazmunli tashkil etishi va o'zlari istagan yo'nalishdagi ishlarda ishlashi mumkin. Men bu yerda o'sha ishlashim mobaynida oila budjetiga foyda keltiryapman. O'z ehtiyojlarimni olayotgan oyligimdan bemalol qoplayman. Bu yerda ishlayotganimdan xursandman, ota-onam ham xursand. Xulosa qilib aytganda, poytaxtimizda amalga oshirilayotgan islohot va ko'lami keng yangilanishlar mazmun mohiyatida faqat bitta maqsad mujassam. U ham bo'lsa, aholi turmush darajasini yaxshilab, hayot sifatini oshirishdan iborat.